Bugungi videoda Special Forces Group 2 o'yinida 32 ta botga qarshi bir o'zim jang qilaman. Video boshlanmasdan oldin videoga like bosib, kanalga obuna bo'ling. Qani bo'lmasam ketdi videoga. Mana biz ham kirib oldik va avtomat olamiz va yo'lga otlanamiz botlarni o'ldirishga. Ketdi. Xo'p, mana birinchi botimiz ham paydo bo'ldi. Yo'q, 3 ta 4 ta kelyapti. Yurakchani bosmasak bo'lmaydi. Va mana hammasini o'ldirib oldik va yana hozir mana bu yerda ko'p bot keladi. Hozir ularni otamiz. Qani kelmayapsizlar? Xo'p, o'zimiz boramiz. Bo'lmasa, o mana yana bitta bratimiz bor. Orqada ham ko'p botlar keladi. Shuning uchun orqaga qaytib, u botlarni ham otamiz va mana aytganimdek ko'pgina botlar, voh, bularning ko'pligini qarasin. O o'lib qolmasam bo'ldi va otmam. Kayf qilma. Bo'ldi, tamom, biz ularni otib o'ldirdik. Xo'p, qolganlarini ham o'ldirishimiz kerak va mana bu yerda ham bitta brat o'tirgan ekan. Xo'p, ma brachka. Xo'p. O, mana bu yerda ham bitta bratimiz bor ekan. Xo'p. Yana qayerlarda bo'lishi mumkin? Bu yerlarda yo'q. Xo'p, boshqa yerlarni tekshirib ko'ramiz. Xo'p. Ma. Qansizlar, qayqay yo'q bo'lib qoldilar. Xo'p, bu yerlarda yo'q. Xo'p. O'lib qoldik do'stlar va mana boshqatdan tirildik. Xo'p, yutqazdik endi. Biz yana olg'a qadam tashlab botlarni o'ldirishga kirishamiz. Va botlar mana bitta-bitta botlar ham keldi. O'lib qolmasam bo'ldi. Menimcha o'lmayman. Nima bilmadim endi. Xo'p, mana hammasini o'ldirdik. Mana bitta ham bitta bratlar o'tiribdi. Bularni ham otib o'ldiramiz. Ma brachka. Xo'p. Xo'p. Yana qatlarda bo'lishi mumkin. O, mana bitta bratam. Mana buni ham. Bu pastdagi bo'lmabdi. Boshqatdan otib o'ldiramiz. Bo'ldi, bu ham o'ldi va bu yerdagilarni ham o'ldiramiz tepaga chiqib. Xo'p, bu yerda nechta kishi emas, bot bor ekan. Xo'p, Ravel, Shark, Rip, xo'p, bu yerdagilarni ham o'ldirib tashladik. Va endi yana 4 ta bot qoldi. Ularni ham izlab topamiz agarda yo'lda o'lib qolmasak. Xo'p, bu yerlarda yo'qmi? Yo'q, bu yerda yo'q hozirchalik. Xo'p, o mana bitta bot, birinchisini topdik va endi ikkinchisini topishga harakat qilamiz va mana bittasi, uni ham topdik. Bu yerlarda yo'q. Xo'p, bu yerlarni ham ko'rib chiqamiz. Xo'p, bu yerlarda yo'q. Endi baland daraxtlarni ko'rishimiz kerak. O mana bitta bot, uni ham o'ldirdik va bitta bot qoldi. Birga bir qoldik. Endi o'lib qolmasam bo'ldi. Agar o'lib qolsam, albatta kommentga meni bot deb yozishinglar mumkin. Xo'p, qayerda bo'lishi mumkin? Ha, bu yerdagilarni ham o'ldirdim. Xo'p, yana qayerda bo'lishi mumkin? Oh, qayerga ketib qolding? Ey, yaramas. Hop, voy, o'lib qoldim. Va yana boshqatdan o'ynashni boshlaymiz. Xo'p, 59 ta bot o'ldiribmiz hozirchalik va mana botlar birma-birin kelishni boshladi. Xo'p. Xo'p, ma yana sen. Shu joyda stop. Siz haligacha videoga like bosib kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, hoziroq tezda like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yishingizni so'rab qolaman. Bundan-da yaxshiroq videolar hali oldinda. Ha, yaramaslar meni otib ketishdi. Vah. Men chista bot ekanman-u. Mayli, nu endi nima qilamiz endi? Sabr qilamiz yutish uchun. Sabrli bo'lish What the fuck? Ye. Bu avtomatga nima bo'ldi? Ha, bo'ldi, yo'q bo'ldi. Xo'p, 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 xo'p. Ketdi, ketdi, дальше ketaveramiz. Va bularni bitta-bitta o'ldirib chiqamiz. O, yo'q, 75 ta jonim qoldi. O'lib qolmasam bo'ldi. Xo'p, qanisizlar? Kelinglar. Ha, mana. Kelishdi, bularni ham otib o'ldirdik. Hozir yana kelishsa, o, mana men bu yerda ham bor ekan. Endi orqa tarafni ko'ramiz. Va shuncha botlar bor. Va bularni otib o'ldiramiz. Va ma o, yo'q. Uxlayotgan payt yurakchani bosib yubor. Xo'p, qachon uxlab bo'lasan, yaramas. Xo'p, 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 xo'p. Ularni o'ldirishimiz kerak va mana hammasini o'ldirib bo'ldim. Xo'p. Xo'p, qanisizlar, ey yaramaslar, qanisanlar. O, mana bittasi. Xo'p, 12 ta kishi emas, bot. Xo'p, ma bittasi o'ldi уже. Ma bitta o'ldiraman senlarni. O, yo'q, snayper. Yaramas. Xo'p, yana ketdi, дальше o'ldirib vuramiz. Xo'p, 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 xo'p. Ketdi, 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 ketdi. Ma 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 bitta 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 bittaga bitta bittaga hammangni nokaut qilib o'ldiraman. Ma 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 yaramas. Nega o'lmaysanlar? Ma nega o'lmaysan? Nega o'qlarim senga tegmaydi? Bot. Bot yaramas. Ma ol. Ma yaramas. Bitta qol. 11 ta qolibdi. Hop, 10 ta qoldi. 10 ta, 10 ta, 10 tani ham o'ldirsak va mana 8 ta qoldi. 7 ta qoldi va mana 6 ta. Hozir mana bitta ikkitasini o'ldirib olsak, bizda 4 ta odam qoladi. Xo'p, yana dashga ketaveramiz. O, bu yerda yo'q, bu yerdagilar hammasini o'ldirdim. Endi bu what the fuck, men bu yerdagini nega ko'rmadim men? Xo'p, tamom, o'ldirdik va yana 2 kishi qoldi. 2 ta bot. Xo'p, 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 xo'p. Ketdi, dashga ketaveramiz. O'lsak o'lamiz, bo'lmasa yo'q. No, bilmadim endi, hozir ko'ramiz qayerda yurgan ekan. Xo'p, tezroq yur, yur, nega buncha asta yugurasan, yaramas. To'pig'imdan past. O, mana bittasi. Yaxshi. Xo'p, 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 xo'p. Orqamdan kelmayaptimikan? O, mana bitta orqamdan krisalik qilib kelibdi. Xo'p, buni ham o'ldirdim va do'stlar, bugungi videorolik shu joyida o'z nihoyasiga yetadi. Kelasi videolarda ko'rishguncha xayr.